Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Rustam Hojiyev. Biza hozir sizlar bilan to'g'ridan to'g'ri Shibuyada turibmiz. Bugun 31 oktyabr, Yaponiyada boshqa davlatlarda ham Halloween kuni. Halloween kuni bilasizlar, har xil unaqa qo'rqinchli maskalar kiyib, rang aftlarini ranglab nima qilib chiqadi ko'chaga. Har xil qahramonlar bo'lib, Spider-Man yoki mana bularni qaranglar, hozir dahshatda. Aysimasen. Buta qaranglar, basharani qara. Bashara misli sharshara. Ariyatov. Shunaqa azizlar, juda ham odam ko'p chiqqan. Hamma rasmga olyapti. Buta ko'chani bu tomondan bu tomonga o'tkunimcha gideta 20 minut vaqtim ketdi. Ishga kech qolyapman. Selfie palkamni ham sindirishdi. Qo'lim bilan olyapman hozir. Selfie palka topaman deb ancha vaqtim o'tib ketdi, topolmadim ham. Juda ham odam ko'p. 1 minutda bir qadam yurasiz. Alaykum. Bizlar Shibuyada turibmiz. Roppongiga ham ketamiz. Roppongini ham ko'ramiz. U yerda ham qiziq bo'lsa kerak. Mana oldimizda Mario turibdi. Mario! Mario! Arigato. Kyodo, taloshi. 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 Trump. Oh, USA! USA! Okome da yo! Azizlar, Roppongiga ham yetib keldik. Hozir ko'ramiz bu yerda ham nimalar bor. Hozir metrodan tushdik. Mana Roppongi. Ko'chaga chiqmoqchi bo'lsangiz, yaxshisi shu Shibuyaga borganingiz ma'qul, chunki Roppongida uncha odam yo'q. Ko'rib turibsiz. Ham, lekin hay kirib ko'ramiz birikta joylarni, nimalar bor. Ha,
Yeah. Fucking Tokyo! Shoulder, pull the sheets right.